Assalomu alaykum. Mana Damazimiz keldi pechkasini almashtirish uchun. Mana yangi pechka olib kelibdi. Mana pechkamizni ochib oldik. Eskisini o'rniga mana bu yangisini qo'yib bermoqchimiz. Usta ishini yaxshi ko'radi-da. Artib tozalab shu klientlarim ham xursand bo'lib ketsin deydi. Ha usta? Xohlasa mana shunday qilib o'zini mashinasiga qilgandek mehr berib, chiroyli qilib tozalab qo'yib beradi. Bemalol aloqaga chiqib, yaqin orada bo'lsalaring kelib salomlashib ketsalaring ham mayli. Yangi pechkalar qo'yildi, xudo xolasa. Endi xudo xolasa buni qatirib, chiroyli qilib joyiga qo'yib bersa, yig'ib beramiz. Yig'ib berib, shunday o'rnatsa, xudo xolasa gummatib issiqqina mazza qilib haydab yuradi Shopraga ham. Mana pechkamiz tayyor, endi xudo xolasa buni o'rnatish kerak. Yig'ilgan pechkamizni mana qo'yilish jarayoni. Endi xudo xolasa shuni qotirib, chiroyli qilib artib ulab bersa, xudo xolasa bu mashina ham issiqqina yuradi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kunduzi kechasi ishlaydi telefon raqami.